Xabar berganimizdek, prezidentimiz san'at ahlini qo'llab-quvvatlash tizimini yanada kuchaytirishga qaratilgan yana bir muhim hujjat. Konsert tomosha faoliyatini amalga oshiruvchi shaxslardan davlat bojini undirish hamda ularni soliqqa tortish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Ushbu tarixiy hujjatda san'at sohasining har bir vakili uchun imkoniyatlar ko'lamini tubdan kengaytirish nazarda tutilgan. Xususan, konsert tomosha faoliyatini litsenziya asosida amalga oshiruvchi ijrochilarning reyting guruhlari soni amaldagi 6tadan 3taga qisqartiriladi. Konsert tomosha faoliyatini amalga oshirish litsenziyasi uchun davlat bojini undirish bo'yicha 2022 yil 1 sentyabrdan yangi tartib joriy etilib, stavkalar pasaytiriladi. Shuningdek, san'at sohasida faoliyat ko'rsatuvchi nafaqa yoshidagi ustoz san'atkorlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, ta'lim muassasalarida o'qiydigan talabalar o'qish muddati davomida davlat bojini to'lashdan ozod etiladi. Farmonda nazarda tutilgan eng muhim jihatlardan yana biri ijodkor haqiqiy topgan daromadi hisobidan soliq to'laydi. Farmonda belgilangan bu kabi imtiyoz va qulayliklarni san'at ahli katta xursandchilik bilan kutib oldi. Bizda oldingi o'tib ketgan ustozlarimizni qalbidagi niyatlari hammasi bugungi kunda ro'yobga chiqqandek his qilyapman. Qarang-da endi davlat rahbarini prezidentni oddiy san'atkorga e'tibor berishlik. Oddiy san'atkorni hayotini o'ylashlik. Mana shu bugungi kunda insonning qadrini qanchalik ulug'ligini bildirib qo'yishlikni o'ylaganligini o'zi bu bebaho chegarasi yo'q shukrona. Buni qadriga yetish kerak endi. Mana u farmonni endi qadriga yetish kerak endi. Bu hayotda tarixda bo'lmagan bu narsa. Qadriga tushib nima qilish kerak? Ijod qilish kerak, mehnat qilish kerak. San'atni aytgin chogindan tashqari ilm egasi bo'lishligi uchun katta maqom san'ati institutini yaratib qo'ydilar prezidentimiz. San'atkorlarga berilgan imkoniyatni natijasini hali ko'ramiz buni. Nima? Qanday ko'ramiz? Bizdan yana Komiljon otani yozib Yana Otajon Xudosh ko'rib, yana Tavakkal Qodirov, yana Pattoxonaka, Ochilxonaka, Orif Alaman, Shokirjonaka, Turg'un Alamatulloh, G'ulomjon Hoji qurblar hayotga keladi yana. Yana keladi bu. Shunday sharoit yaratildi san'atkor uchun. Biz muhtaram prezidentimizdan faxrlanamiz. Nega? Sababiki muhtaram prezidentimiz san'atni sevadi, ilmni sevadi, mehnat qilganini sevadi. Ertaga kech yangilik topganini sevadi. Ularni qadrlaydi. Muhtaram prezidentimizga tashakkur bildiraman. Minnatdorchilik bildiraman. Ming rahmat. Farmon butun san'atkorlarning baxti bo'ldi. Buning uchun rahbarimizga ming marta rahmat aytaman. Bizning sohamizga juda katta imkoniyat berildi. Yaqindagina Madaniyat vazirligida bo'lgan suhbatimizda har kim o'zining dardlarini to'kib sochgan edi. Hozirgi farmon savollarimizga hammasiga shunday javob. Yoshlarimiz bizochun qishloqlarda to'yga borsa litsenziya to'layman deb qochib yurardi. Ko'plari san'atni tashlab ham ketdi. Lekin hozirgi bu yangilik, farmon bu hammasini yana yuzaga chiqarib, yana o'sha yoshlarga imkoniyat. Yoshlar ishlasin, ijodini bemalol qilsin degan gap. Bu hozirgi endi boshlayotgan yoshlar hamma narsadan ozod. Faqat ijod qil, faqat o'qi, faqat o'zingni ko'rsat. San'atga bag'ishla degan gap bu. Mana bu farmonda shunchalik keng narsalar berildiki, biz mana o'ylagan narsamizdan ham a'lo narsa bo'ldi. Bu hech qachon bu narsa bo'lgan emas. Men ochig'ini aytaman, qachonlar bir kutyotuvdik bu narsalarni, mana shu narsa ro'yobga chiqdi. Bundan ortiq baxt bo'lmaydi san'atkor uchun. Uning uchun faqat Xudoga shukr qilish kerak avvalambor. Qayerda imtiyoz, qayerda bir farmon chiqsa, qaror chiqsa, bu albatta rivojlanmoqda, boshqa sohalarda ham. Mana endi bu farmon mana o'zini samarasini ko'rsatadi. Chunki hamma shundan foydalanib endi ishlaydi. Bizning prezidentimiz hamma sohaga bir xilda qarayotdilar. Buning uchun ming rahmat. Albatta san'atimiz rivojlanishiga iymonim komil. Biz san'atkorlarga ko'rsatilayotgan katta imkoniyatdan, mana shu kuni kecha chiqqan prezident farmonidan juda ham xursand bo'ldik. Albatta fursatdan foydalanib prezidentimizga rahmat aytmoqchiman. Mana shu farmon bilan albatta bizlarga juda katta imkoniyat yaratildi. Chunki kerak bo'lsa bo'lmasa har oyiga 2,5 million, 3 millionga yaqin davlat boji har oyiga to'lab kelardik. Bu farmon bilan keksa san'atkorlar, haqiqatan shu xalqqa xizmat qilgan san'atkorlarga, kerak bo'lsa nogiron bo'lib qolgan san'atkorlarga, uyda o'tirib qolgan san'atkorlar uchun juda katta imtiyoz, katta imkoniyat bo'ldi. Bu farmonning yana bitta afzal tomonlari shundan iboratki, oldinlari 6 talab reyting guruhlari bo'lardi. Mana shular bir barobarga qisqarib, mana 3ta reyting guruhlariga bo'lindi. Soddalashtirildi. Bu ham mana yoshlarimizga, umuman ijodkorlarga, san'atkorlarga bir katta imkoniyat deb o'ylayman. Bu
farmon albatta biz san'atkorlarga, bütün ijodkorlarga albatta katta kuch g'ayrat bag'ishlaydi. Kelgusidagi ijodlarimizda o'z ifodasini namoyon etadi deb o'ylayman. Inson qadri e'zozlanayotgan bugungi kunda prezidentimiz tomonidan chiqarilgan mana bu farmon o'sha san'atkorlar orqali kuy qo'shig'ini, san'atni yaxshi ko'rgan xalqimiz uchun juda ham bir katta tuhfa bo'ldi. Xalqimiz orasida mana shunday bir iste'dodli yoshlarimiz bor. Ular albatta oldimizga kelib so'rashadi, ustoz, biz ham qo'shiq aytmoqchimiz, biz ham shu katta-katta sahnalarga chiqmoqchimiz, mana shu bayramlarda qo'shiqlar ijro etmoqchimiz. Biz ham tanilgimiz keladi, lekin litsenziya ololmaymiz. Litsenziya olish uchun pulimiz yo'q degan bir paytda prezidentimizning mana bu farmonlari mana shu yoshlarimizga juda ham katta imkoniyat yaratildi. Bugungi kunda har bir sohada ish qizg'in ketayotgan paytda san'atkorlarga bir alohida e'tibor berib farmon chiqarishlari shaxsan biz san'atkorlarni juda ham quvontirib yubordi. Buning uchun barcha ustozlar nomidan va o'zim nomidan hurmatli prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ajoyib farmon qabul qilindi. San'at ahli uchun juda katta imkoniyat yaratildi. Shu davrgacha ansamblni xonandasi, raqqosasi, sozandasi, suxandoni umumiy 45 milliongacha litsenziyaga pul to'lab kelgan. Endi shu kunlarda yurtboshimiz tomonidan chiqarilgan farmon asosida suxandon bo'ladimi, xonanda, sozanda, raqqosa hammalari 6 million so'm to'lab o'z ish faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin. Bu ijodkorlar uchun juda ham katta qulaylik. San'at ahliga yaratilayotgan bunday qulaylik uchun yurtboshimizga kattadan katta rahmat. Mazkur farmon shu san'atimizga endi kirib kelayotgan yoshlarimiz, ijod qilib turgan san'atkorlarimiz, qolaversa nafaqadagi ustoz san'atkorlarimizga hammalariga, hammalarini shu o'zlaridan holatidan kelib chiqib chiqarilgan farmon juda ham bizni quvontirdi. Boisiki bu yerda har bir yosh ijodkordan toki shu nafaqadagi ustozlarimizgacha imkoniyatlar, imtiyozlar bor. Bu har bitta ijodkorni quvontiradi, ilhomlantiradi. Qarangki, yoshlarimizni ijod qilishiga imkon bo'lmasdi 5-6 yil narida. Sharoitlari bo'lmasdi, moliyaviy tomondan ham. Qolaversa shu holatlardan eshitganmanki, shu ustozlarimizni shuncha xizmat qilib, endi litsenziya olamizmi degan gaplarni ham eshitganman. Ana endi qarangki, bu mazkur farmonda yoshlarimiz litsenziyasiz. Yoshi ulug' nafaqadagi ustozlarimiz imtiyoz bilan ular ham litsenziyasiz xalqimizga xizmat qilishga sharoit bo'ldi. Bu farmon san'atkorlarimiz uchun eng yuksak e'tibor va e'tirof deb o'ylayman. Fursatdan foydalanib muhtaram yurtboshimizga mana shunday farmon uchun rahmatlar aytmoqchiman.